Odamni gapini g'iybat qilish kerak yo'q. Albatta, uka, albatta. Nima bo'lyapti? Ha, o'rik bog'larimizda o'riklar mana pishyapti mana. Bobo dehqonlar teryapti. Bobo dehqonlar teryapti mana buni go'zalligini qaranglar. Xalqimiz uchun. Xalqimiz uchun shuncha o'rik. Xalqimiz o'rik yemayapti. Xalqimiz pivo ichyapti faqat. Mana bobo dehqonimiz. Kelaverasizlar, o'ringlar. 45 45 gradus issiqda mana oftobda issiq demasdan terilyapti mana. Bog'imiz Duoga ham berilaveradi. Ha, 6 gektar, 6 gektar, 6,5 gektar. 6,5 gektar. Bundan 5,5 gektari o'rik faqat. Panangin yuraydi quvvati. Bu yog'i ham anaqasi o'rik bog' kelinaveradi. Akalarim, opalarim, do'stlarim, bemalolchilik. Manzil Andijon shahar turmani tepasi. Nomerlarimiz 88 581 85 90. Bitta buni yo'q qo'ygan bu. Ha, endi bu yil jinday. Ha. Bobo dehqonning originallari. O chiroyli uylarimizdan olib qo'ying. Ha, shu oldim chiroyli o'riklaringizni ham, jigar. Chiroyli jigar. Chiroyli o'riklarni ham oldik, jigar.